Azobnashlar, hammaga assalomu alaykum. Yana bir bor yangi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizni Karvon bozordan olib boramiz. Pasuda bitovoy texnika suvenir narxlarini sizlarga ko'rsatamiz. Manzil bu qaysi rad deydi endi? Qaysi? Birinchi rad. 30 nechinchi bu? 35-chi do'kondan olib boramiz sizlarga videomizni Karvon bozorda. Xo'sh, boshladik. Mana bitovoy texnika suvenirlar hammasi mavjud. Kelinglar, pasudalardan boshlaymiz bo'lmasa. Ush, nimalardan boshlaymiz qay? Tarif nima deydi buni? Bu paxtagul tarifi. Paxtagul tarifi. 12 mingdan boshlanadi. Donasi 12 mingdan, ha? Ha, 12 mingdan boshlanadi. Ko'proq olsalar yana arzon qilib berasiz. Bu faqat necha xil nima bu katalikka? Bu ana shu katalikka bor, bu katalikka bor, mana bu katalikka bor. Ko'ring, har xildan bor. Eng kichkinasidan boshlaylik. Buni qancha donasi? Qaysini? Uni donasi 5000. Donasi 5000. Bu rang uchmaydimi? Yo'q, rang uchmaydi, hech nima bo'lmaydi. Ular necha xil bo'ladi? Qanaqasi bu hozir? Hozir menga shunisidan bor. Bir xilidan bor. Lekin shu ham normalni, kachitvasi ham yaxshi, zarar ketmaydi. Zarar ketmaydi? Yo'q, keyin bundan prostoy bor, lekin menga yo'q. 1000 so'm, 2000, shunday turadi. Ha, bu hozir srednisi, ha? Ha, bu srednisi. Tushunarli. Bu navzgina kattaroq razmerga ekan, ha? Ha, u kattaroq razmerga bundan. Qancha bu? Unisi 5000. Bu ham 5000, bu ham 5000. Ha, unisi 7. Ha, bunisi 7000. Ha, bunisi 8. Bu 8000, ha? 8000. Bu qalingina ekan. Ha, bu qalin, ki razmeri ham katta. Bunisi 15. Uch burchagi. Uch burchagi, ha? Uch burchagi 15000. Endi meva qo'yish uchun shu. Ha, meva, salat, tarvuzga o'zgar narsa. 15000 dedi. Ha, u 15000. 15000. Ayş bu. Bunisi ham 15000. Bu ham 15000. Ha, bu ham 15000. Mana bu ikkita katta razmer, bular 10000dan. 10000dan. Ha, bular 10000dan. Endi buni sifati bunga ko'ra yaxshiroq, keyin chuqurroq, o'sha uchun qimmatroq keladi. Ha, bu qimmatroq. Bu qimmatroq keladi. Bular 10000dan deysiz. Bular 10000dan. Tushunarli. Agar optim bo'lsalar arzonroq qilib berasiz. Arzonroq qilib berasiz. Ayş, bu chashkachalarchi? Chashkachalar 15000dan. Yana arzon bo'ladi. 15000dan. Sosni esa-chi? Sosni esa 9000. 9000. Ish milliy bizani piyolachada mana paxta gullik. Paxta gullik. Qancha bu? Bu paxta gulligim 4000, mana bu yerda arzoni bor 2000. Bu 4000. Ha, u 4000. Unisi 2000. Bu 2000. Ha. Bu qana endi rangi? Sifati sal pastroq. Pastroq, ha? Unga nisbatan. Bu nimasi ketadi-da? Zari ketmaydi, lekin sifati loyi ham sal qoraroq. Ha, loyiga. Ha, rangiga nisbatan. Rangiga nisbatan qoraroq. Bu kattasichi, bu ham bu 5000. 5000. Ha. Buni materialdan, ha? Ha, o'shani materialidan. Mana bu yerda originali bor, bu 7000. Original yaxshi, ha, oppoqgina ekan, ha bu. Ha, bu oppoq. Bu 7000. 7000. Bu o'zimizni, o'zimizda nima qilinganda? O'zimizga, Toshkentda. Buchi? Bunisi ham 7000, faqat buni fasoni boshqacharoq. Ha, 7000 shan. 7000. Choynikchi? Choynigi 25000. 25000. Ha, razmeri ham yaxshi, sifati ham yaxshi. Choynik faqat bir xil bor-da? Choynik hozir menga bir xil bo'na hozircha. Xo'sh, bularni ham aytib o'taylik. Bu endi uni donasi 5000dan. 5000dan, ha? Ha. Endi nima bunga sous, yana nima salatchada xullas. Salat, sous. Shunaqa sous yaxshi. 5000dan. Ha, bularchi? Buni 6 tasi 40000. 6 tasi 40000. 6 donasi 40000. Ha, ya bitta qo'yasiz, 6 ta bo'ladi, 40000 sen. Buchi? Bu 20000 so'm. Donasi. Donasi. Bu sal kattaroq, keyin sifati ham yaxshiroq. Ha, oq ekan da bunos. Bunga nisbatan. Buchi katta meva qo'yish uchun 35000. 35000. Bu ham sifati yaxshi, rangi uchmaydi. Sifati yaxshisi. Xo'sh, bular endi ozgina sifatliroq, qimmatroqidan bular. Qimmatroqlaridan. Xo'sh, bular endi ozgina qimmatroq dedik-a, yaxshi oppoqgina zo'r ekan bu. Qancha buning narxi? Buni komplekti, shu turishi, hammasi komplekti 1 300 000. Komplekti nima bor endi buni komplekti? Ikkita choynak. Ikkita choynak. Ikkita choynak, 12 ta piyola. 12 ta piyola. 12 ta tarelka. Bunisidan? Orqadagisidan ham 12 ta. 12 ta kosa. 12 ta kosa. Bundan 6 ta. Bunisidan 4 ta. Bunisidan 4 ta. Ha. Shundan qancha bo'ladi narxi? 1 400 000. 1 400 000. Bular qayerda, o'zimizni O'zbekistonda chiqqan? Xitoy, ha bu? Xitoyni yaxshisi bu.
Ne ne firması ne muhane bunun mu? Yazılgan mı kastı? Firması da bu, mana. Pırlı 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 kumasından görürsün. Madin Çin'e de yazılgan. Ha, orijinal Madin Çin'e. Orijinal lan, Madin Çin'e de yazılgan. Kaç sıvası yam yakışı. Nakışlar yam. Rengi uçmaydı gen yakışı. Yok, rengi uçmaydı. Öyle şu buçuk. Bunun mam yakışı sıfatı kaç sıvası yam zor. Komplekt 2 milyon bulan çıkadı. Bana şu polkada bor narsası hamması 2 milyon bulan çıkadı. Bana anneydi. Anca yakışı görse böyle adı. Bu komplekti bu yam kuduşuna ünlük tabi yam mı? Komplekti bunda 6 tada. 6 tada? 6 tada. Bana şu yerde ne manarsız bor hamısı bu komplekti de. Ha, bunda. Ama komplektini koygan mı? Yani şundan boşlama. Bazadan boşlanadı tol ana gül koyduğun güldonu geçe. Bunları geçe. Ana güldonları geçe. Onu güldonu. Ha bu güldonu geçe ha. Nakışlar yam zör gül rengi uçmaydı gana bu? Yok rengi uçmaydı. Bir hoppa usta olamız Bowl King Xitoy dediz ha buni? Toshchalar ham juda zo'r bagat ekan o'zlar. Xo'sh, bu tepadagisi. Buni narxini aytgan? Bu 2,5 million bilan. 2,5 milliondan chiqadi. 2,5 milliondan chiqadi. Ha, buchi? Buni komplekti 1 million 700 bilan chiqadi. Komplekti 1 million 700. Ana şu bor narsasi 1 million 700 bilan chiqadi. Bu Misha firmasi qimmatroq keladi. Nimasi zarra balandligi uchun. Firmasi ham keng yaxshisi. Biz qo'ylon ishlagan paytdan bittaga bilinar ekan. Naqshlari ham uy qo'lga bilinadi ishlagan payt. Piyolani ishda bo'ladi komplekti 2 4 6 ta. Piyolasi 12 ta, kosasi 12 ta, tarekalardan 12 tadan. Çöynagi 2 ta. Çöynagi 2 ta. Ha. Mana buni katta demasa ham 2 ta. Kattasidan ham 2 ta. 1 million qancha dedi? 1 million 700. 1 million 700. Ha, bunisi ham 1.5-chi chiroyli rang chiqadi. 1.5 million bilan chiqadi. Bu ham 12 ta dan ham. 12 ta dan hamma narsasi. Sifati ham zo'r ekan. Haqiqatdan mana ko'rishlaringiz mumkin, yaqinroqdan ko'rsaman, naqshchalari ham. Rangi uchmaydigan ha buni? Yo'q. Rangi uchmaydi. Tushunarli. Xo'p. Bu tepadagilarchi? Bular suvenirlarda endi. Bular yo'q, bular bagimalar. 500 mingdan boshlanadi, 1 milliongacha bu. 500 mingdan. Sifatiga qarab. Komplekt, komplekti, ha. Komplekti. Mana uni komplekti bor, bu yo'yiqroqni komplekti 900 ming bilan chiqadi. Bunisi 700 ming bilan. 700 ming. Ha. Endi buni sifati bunga nisbatan sal pastroq. O'sha uchun bu 700 ming. Uni sifati sal balandroq, keyin uni zari ham boshqacha. Ha. Mana sifatini ko'rsatamiz do'stlar. Xo'p. Bularchi, bular bular oftoba termiz. Oftoba termiz, ha? Ha. Qancha bular? Bular 280 mingdan. 280 mingdan. Ha, yana har xil ranglardan ham bor. 280 ming. Mana bu o'rtadagisi bakaloshkachalari bilan komplekt 300 ming. Ha, 300 ming ha? 300 ming. Buni bakaloshkachalari ham bor. Ana u buni ishturgani 160 ming. Bu. Bu. Prosta grafinni o'zi, bu termiz emas. Bular termiz. Ha, bular termiz, ha? Bular termiz. U prosta grafinni o'zi. Tushunarli. Ha, bularchi? Bular supnitsa, ovqat etishga qizlarni orqasidan ovqat etadi. Tepadagi ikkitasi 180 ming, pastdagisi 250 ming. 250 ming bu usti yopiladimi? Usti krishkasi bor, bo'yni. Ha, krishkasi bor, ha? Bor, krishkasi. Bu ikkita aloqada-da, shunaymi? Bu ikkita ustidagisi aloqada, pastdagisi aloqada. Mana oxirgi qator. Bularchi? Bular 500 ming. 8 ta narsasi bor. 8 ta 500 ming, ha? 500 ming. Mana u yoqdagisi 800 ming, o'rtadagisi. Bu. Bu 800 ming. Çok qisqa narsasi bor komplektida. Unisi 900 ming. 900 ming. Ana yaxshini ko'ringlar do'stlar. Sovg'aga ham juda chiroyli ekan, bagati zo'r ko'rinadi. Xo'p. Bu yerdan endi choynik ko'rlar, bu komplektlarni ham ko'rsak. Bular ham komplektiga 12 tadan da. Bularni komplekti ham 12 talik komplekt. Komplekti 12 tadan. Tarekalari ham juda sifatli, yaxshi. Bular Xitoy, ha, original Xitoy. Bular Xitoy. Ha, Xitoy. Bu pastalarimning hammasi Xitoy. Xitoyda faqat yaxshilari chiqariladi, Xitoyniki. Tushunarli. Bular ham 1 million 200, 1 million 300, 1.5 million bilan chiqadi bu komplekt. 1 million chiqadi. Bunisi?
Bunisi 1 million teoriz bilan chiqadi. 1 million teoriz. Ana bular endi dona sotiladi shunami? Bular dona sotiladi. Ko'p kafe, ana bu restoranlardan ko'ramiz. Xada bo'yi ko'rsatib oladi. Kafe, restoranlar uchun yaxshi. Qancha bular endi obishni? Bular endi donasi 8000 dan. Donasi 8000 dan. Donasi 8000 dan. Piyolalarichi? Piyolalari 6000 dan. 6000. Sosni esa bu komplektichi? Sosni esa komplektasi 35000. Choynik? Choynikchasi 55000ligi bor, 65000ligi bor. 65 bu, 55 bu. Ha, 65 o'zgina oqroq ekan-a? Ha, u keyin nimasi ham balandroq. Ha, o'zing podium ham baland. Ha, podium ham balandroq. Xo'sh, bu chashkachalarchi? Bu chashkachalar 6 ta tarelka, 6 chashkachasi 100000. U piyolachalari 100000 dan. Choynikchasi 60000. 6 tasi 100000. Yo'q, 10 tasi 100000. 10 tasi 100000. Bu keyinni buyishi, tushsa sinmaydi. Sinmaydi? Shunaqa, ha, ne buyishi bu? Torix firma. Kachitvasi ham yaxshi. Zo'r ekan-da bu. Sinmaydigan bo'lsa. Sinmaydi bu. Ya'ni 10 ta chashkasi? 10 ta, yo'q, 6 ta chashka, 6 ta tarelka 100000. Faqat 10 ta piyolasi 100000. Tushunarli. Naqshasi ham chiroyli ekan. Naqshi ham chiroyli, har xil ranglardan bu. Yes. Buchi? Bu Luminark. 35 talik komplekti 550. 550. Rangcha ham endi qaydi ne yapmış? Yo, dvi rang. Yo, dvi rang. 550. Bu tepada devam etamiz. Bular ham komplekt yo'q. Piyolalar bular Adelna. Adelna bu 2 ta piyola. Adelna sotiladi. Yo'q, 6 ta piyola endi men vitrinaga 2 tadan qo'yganman. 6 ta piyola hammasi 85000 dan. 85000 dan. 85000 dan. Bu chi meva qo'yish uchun. Shoh kosa. Shoh kosa. Sharbat uchun. Qancha bu? 80000. Donasi, ha? Donasi. Donasi 80000. Donasi 80000 dan. Buni nima deydilar olib otini buni? Odamcha Madonna. Ha, Madonna choynak. Choynak. Qancha? 75000. 75000. Piyolasi nechta biladi? Yo'q, endi uni piyolasi yo'q. Ha, o'zi 75000 ya? Ha, choynagini o'zi 75000. Ha, yoshligimizdan shularni ko'rib katta bo'lganmiz. 75000. 75000. Hozirdan kema yopti ham. Endi zamondan qandir eski edi. Ha, eski robdi u. Tushunarli. Buchi, bularchi? Bular 260000, 250000. Bular Life Smile germansk firma. Keyin tarelkalari ne buyishi sinmaydi. Bular? Ha. Tavaqchalari sinmaydi uni. Shunday. 250000 dan? 250000. Bir mana bu katta razmeri 300000. 300000. 300000. Shunday.